namozdan keyin duo qilish, Qur'on o'qish, tasbihlarni o'tkazish bid'atmi degan savol yuradi. Hozir ham sal tarqab qolgan. Bu savol asosan tashqaridan keladi. Biz o'zimizda an'anaviy musulmonchilikni amal qilib kelayotgan 100, 200, 500 yildan beri amal qilayotganlar bunaqa gap yo'q. Chunki odatda kelgan bu ish. Lekin o'sha tashqaridan kimdir bunaqa narsalarni tashlaydi-da, odamlarning ichida darrov g'imir-g'imir boshlanadi, ixtilof boshlanadi, bir-biriga savollar, masjidda ixtilof, ixtilofning orqasidan har doim adovat kelib chiqadi. Adovat orqasidan nafrat kelib chiqadi. Maqsadli narsalar-da bular. Musulmonlarning orasida ixtilof bo'lsa, adovat shakllansa, nafrat uyg'otilsa, bu musulmonlarni parchalash oson. Tashqi kuchlar siyosiy maqsadda keyin foydalanadi. Shuning uchun ularga imkon bermaslik uchun avvalo ixtilofni oldini olish kerak. Ixtilofni oldi nima? Mazhab shu. Bitta mazhabda ulamolarni urfiga, ulamolarni tavsiyasiga amal qilib yurilsa ixtilof bo'lmaydi. Bu masala nima? Namozdan keyin payg'ambar alayhissalom Qur'on o'qimaganlar, ha, o'qimaganlar. Payg'ambar alayhissalom namozdan keyin tasbihlarni hammani yig'ib olib aytmaganlar, ha, aytmaganlar. Biz qilyapganimiz bid'atmi? Yo'q, bid'at emas. Aytmagan bo'lsalar bid'at bo'ladi-ku deydi. Xo'p, ilmiy bahsga shar'iy nuqtai nazardan buni bid'at emasligini isbotlab bersak, ulamolarning gapi bilan. Ergashasanmi desangiz, o'ylab qoladiligilar. Ergashaman desa, anu zakaz berganlarni gapiga amal qilmay qoladi. Ergashmayman desa, shariatdan gapiryapmiz. Biz shuni bilishimiz kerak. Biz ergashatgan narsa shariat. Payg'ambar alayhissalotu vassalom oldilariga Hazrati Fatima onamiz kelganlar. Ya Allohning rasuli, qiynalib ketdim. Uyda mashaqqat. Bitta yordamchi bering menga ham. Uyga xizmat qilib turadigan deb so'ragani kelganlar. Kelsalar, payg'ambarimiz yo'q, Oysha onamiz o'tirgan ekanlar. Ha, nimaga keldingiz? Shunaqa dadamdan shunaqa yordamchi so'rab keldim. Bo'pti, kelsalar aytaman deganlik, Fatimamiz ketganlar. Payg'ambar alayhisalom kelsalar, Karimayiz keldilar, shunaqa bir narsa so'radilar. Desalar, Rasululloh uyga kirmasdan borganlar qizi uylariga. Kelsalar, Hazrat Ali bilan o'tirishibdi. Uyga borgan ekansiz, yordamchi so'rab. Sizga bir kalimalarni o'rgatib qo'yaman. O'shalarni har doim qilsangiz, yordamchiga muhtoj bo'lmaysiz. Nima u deganda, ba'zi rivoyatda har namozdan keyin, ba'zi rivoyatda har yotishdan oldin 33 marta subhanalloh, 33 marta alhamdulillah, 33 marta Allohu akbar deng. Bu kalimalarni aytgan odamga xizmatkorga muhtojlik bo'lmaydi deganlar. Rivoyatmi, rivoyat, sahihmi, sahih. Rasululloh aytayaptilarmi, aytayaptilar. Rivoyatda namozdan keyin degan boshqa matni ham bormi? Bor. Xo'p, namozdan keyin bor ekanmi? Bor. Biz namozdan keyin qilamizmi shuni? Namozdan keyin qilamiz. Ulamolar bu hadisni sharhlaganda aytganki, nima 3ta kalimani aytsa odam muhtoj bo'lmaydi anaqaga. Xizmatkorga. Yo'qmi, men dunyoda muhtojlik sezmaydi. Nimaga desa, muhtojlik bor-ku, psixologik jarayon. Men bir narsaga muhtojman deb o'zingizni ishontirib keyin muhtoj bo'lasiz. Lekin o'zingiz haqiqiy ma'noda, e'tiqodiy ma'noda bir narsaga suyansangiz, Alloh taolo sizni qalbingizdan muhtojini olib tashlaydi. 33 marta subhanalloh degan odam, subhanallohning ma'nosi yagona pok zot sansan degan. Ey Alloh, sendan pok zot yo'q degan. Bu nima degani? Yaqin do'stingizni kamchiligidan ko'z yuming degani. Pok sansan deganingiz. Alloh san, Allohdan boshqa anaqa yo'q. Yaqin do'stingizni kamchiligidan, o'zingizni kamchiligingizga ham ezilavermang. Inson bandachilik, xato bo'ladi. Yaxshi ishni qilyapsizmi? Xato bo'ladi. To'xtamang degani. Bu bir. Ikkinchisi Allohu akbar. Alhamdulillah. 33 marta har namozdan keyin aytib o'rganingizdan keyin Allohga hamd, shukr ma'nosi bor-da bunda. Shukr qilaverish natijasida siz qo'l oyog'ingiz butun, o'zingizni ishingizni o'zingiz qilyapsiz. Qancha bemor odam bor. O'zini hojatiga o'zi yaramaydi. Qancha oyog'i yo'q odam bor, qo'li yo'q odam bor. Qancha sizdan bizdan ko'ra muhtoj odam bor. Ularni ko'rib alhamdulillah deysizmi? Menga endi xizmatkor kerak emas deysiz-da keyin. To'g'rimi? Mana muhtoj qilmaydi deyapti. Rasulullohning ruhiy anaqalari, quvvat berishlari. Allohu akbar degani Alloh ulug' degani, eng buyuk Alloh degani. Bu sizni hayotda shijoatlantiradi. Har qanaqa ishga eng buyugi Alloh deysiz. Eng buyugi Alloh, Allohdan boshqa buyuk yo'q deysiz-da, qo'rqmaysiz. Qilayotgan ishingiz haqmi, to'g'rimi qilaverasiz. Bu ish
bid'at emas. Rasulullohdan hadis bor. Endi namozdan keyingi demaga jamoat bo'lib qilamiz, u bid'atku desa yo'q. Payg'ambar alayhissalom namozdan keyin sahobalarni yig'ib dars berarmidilar? Ta'lim o'rgatarmidilar? Faqat subhanalloh, alhamdulillah emas, boshqa ta'limlardan berarmidilar? Ha, berardilar. Bizning xalqimizga imomlarimiz subhanalloh, alhamdulillah, Alloh akbarni namozdan keyin ta'lim berishyapti. Ta'lim bilan ikkita hadisni jamlab amal qilyapmiz biz. Qani bid'atligi? Desangiz, ular shuni tan oladiganlari, insofga kelganlari bor, alhamdulillah. Ha, bu Hanafi mazhabini bizning yurtlardagi amaliyoti dalilga suyangan ekan, to'g'ri deganlar bor. Lekin anu zakazga ishlayotganlar yana boshlaydi-da boshqa qishiq tomondan. Ularda inkor teoriyasi bor. Psixologiyada shunaqa teoriya bor, inkor teoriyasi. Maqsad sizdan ilmiy asosni eshitib amal qilish emas. Maqsad har qanday vaziyatda inkor qilish. Haligi ko'rnamaklik, nonko'rlik. Yo'q, noto'g'ri bu, yo'q, noto'g'ri bu, yo'q, noto'g'ri bu deyish haqiqatga ergash emas. U jamoa bor, har doim bo'ladi. O'shalardan tashqaridagilar foydalanadi. Haligi chiroyli bir urush kitoblarini san'atlarda yozadi-da. Xitoy devorini 200 yil qurishgan. 200 yil Xitoy devorini qurishga sarflangan. Xitoy devorini qurishdan maqsad nima? Ichkaridagi xalqni dushmandan himoya qilish bo'lgan. Kira olmasin dushman deb. Lekin devor bitgandan keyin eshikbonni sotib olishib, eshikdan kirishgan dushmanlar. İçkaridan sotib olishgan xoyinni. Ya'ni devor qurish bilan xalqni himoya qilib bo'lmaydi. Ideologiya bilan xalqni himoya qilinadi. Fikr bilan, ilm bilan. Odamda ideologiya bo'sh bo'lsa, millatga nonko'rlik, xiyonat qilsa, u sotiladi. O'sha Yevropaga sotiladi, dushmanga sotiladi, ularni ommaviy axborot vositalariga sotiladi. Ular uni sotib olib, o'zini gapini ichkarida gapirtiradi bularga. Siyosiy bu o'yin bu. İçkarda gapirgandan keyin unga tabiiy xalqning ichidan qarshilik chiqadi. Sen nima deyapsan deydi, u undoq deydi, bundoq deydi. Keyin tashqaridan mana diniy erkinlik bo'g'liyapti. Biz bularga yordamga kirishimiz kerak deb keyin mustamlakachilikni boshqa etaplarga o'tiladi. Bu ko'rinishda kichkinaga o'xshaydi. Berilgan savolni ko'rsangiz kichkina savol, lekin maqsad katta. Mana shunaqa qilib missionerlik tashkilotlari ham shuning ustiga qurilgan. Diniy ma'nodagi hujumlar ham shuning ustiga qurilgan. O'shaning uchun bid'at deyotganlarga, shar'iy ma'noda asosi yo'q deyotganlarga biz shariatning ilmiy asosini o'rgatishimiz, tushuntirishimiz kerak. Bor. Asl egalaridan so'ragin, senga aytib beradi. So'ramasdan turib bu bid'at ekan, bu harom ekan, bu kofir ekan, bu murtad ekan deb ketishlik bu xatarli, juda ham xatarlik.